Suriyaning shimoli-g'arbidagi Kobani tuman hukumat vakili Idris Nasaning ma'lumotida Al-Qoidaning a'zolari Afrin shaharchasida istiqomat qilgan kurdlarni o'g'irlab ketishgan. Ular 5-aprel kuni kechga yaqin Aleppo va Damashq shaharlarida qaytib kelayotgan Kurd demokratik birdamlik partiyasining vakili Nefar Halilning ta'kidlashicha 5 avtobus Dana bekatida to'xtatilib, jangarlar odamlarni kuch bilan olib ketishgan. Turkiyada Twitter, Facebook, YouTube ma'lumot manbalari yopildi. Mazkur ish bo'yicha rasmiy vakillik hech qanday tushuncha bermagan. Hurriyat gazetasi ijtimoiy tarmoqlarda muxolifat a'zolari Istanbul bosh prokurorining boshiga to'pponcha taqib turgan suratini e'lon qilganini yozib chiqdi. Eslatib o'tsak, o'tgan yili bu ma'lumot manbalari o'sha vaqtlarda premyer-ministr Rajab Toyyib Erdo'g'onning korrupsiya vaqtlarini guvoh qilgan audio materiallarni e'lon qilganligi uchun vaqtincha yopilgan. Pokistonning mudofa ministri Muhammad Aziz ma'lum qilganiday, Saudiya rahbariyati Pokistonni Yamandagi hal qiluvchi bo'ron operatsiyasini jangovar uchoqlar, dengiz kemalari va harbiylar bilan qo'llab-quvvatlaydi degan fikrni bildirdi. Shu bilan birga Saudiya boshchiligidagi harbiy koalitsiyaning uchoqlari Yamandagi Shia qo'zg'olonchilariga qarata 26 martdan beri hujum qilmoqda.